Kamran aka, mana bu Neswan eng tepasidagi uylar narxi qancha? Endi Neswanda o'rtacha uylar hozirgi paytda menimcha 100 mingdan boshlansa kerak. Eng arzonlari. Eng arzonlari. Chunki bundan 1 yil oldin 50 mingdan atrofida bo'lgan. Endi eng qimmati o'sha eng yuqori qavatlarda menimcha 1.5-2 million atrofida bo'ladi. 2 million. Bu o'sha eng top afterski remont bilan interior dizaynlar qilingan, hamma qulayliklarga ega. Adashmasam shu tepasida bitta kvartira bor. Eng yuqori qavatda basseynlar bilan. Ichida, va kvartiraning ichida hammomlargacha qilingan. Shu kvartira bor. Bu 1.5 million atrofida turadi. 2 million, 1.5 million. Qancha qimmat degan?